Assalomu alaykum. Efirda parlament vaqti ko'rsatuvi. Albatta, har bir yil yakunlanib, yangi yil boshlanishi arafasida amalga oshirilgan ishlar sarhisob qilinib, yangi rejalar tuziladi. Shu ma'noda qonunchilik ijodkorlik jarayonida gapiradigan bo'lsak, birgina o'tgan yilda mamlakatimiz qonunchiligida 100dan ortiq qonun loyihalari ustida ish olib borildi, amaldagi qonunlarga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritildi. Biz bugun ko'rsatuvimizda ana shu xususda suhbatlashamiz. Suhbatdoshimiz Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputati, Qonunchilik palatasining Byudjet va iqtisodiy islohotlar masalalari qo'mitasi raisi Sharofiddin Nazarov. Sharofiddin aka, mana shu qo'mita faoliyati haqida gapirganda, o'tgan 2023 yil qo'mita uchun samarali, sifatli yil bo'ldi deyishimiz mumkinmi? Albatta, bu yil byudjet va iqtisodiy islohotlar qo'mitamiz tomonidan hisobot davrida eng avvalo iqtisodiy islohotlarni yanada chuqurlashtirish, bank moliya sohasini isloh qilish, liberallashtirish, davlat byudjet tizimini isloh qilish bo'yicha bir qancha mana shu yo'nalishlarni huquqiy poydevorini mustahkamlashga qaratilgan qonunlarni qabul qilish bo'yicha biz demak qo'mitada ish olib bordik. Mana agar qonun ijodkorligi bo'yicha aytadigan bo'lsak, mana shu yilda o'zida mana shu islohotlar shu darajada jadallashganligini bu ham bir belgisi deb qarasak bo'ladi. Qo'mitamiz 33 ta qonunga mas'ul bo'ldi. Mana shu qonunlarni maromiga yetkazishdi va mana shu bugungi kunga kelib turib, shulardan 31 tasi qabul qilinib senatga yuborildi. Bu endi albatta o'tgan yilga nisbatan endi agar ham soni bo'yicha ham, salmog'i bo'yicha ham, sifati bo'yicha ham, qamrovi bo'yicha ham albatta juda katta farq qiladi. Bu birinchi navbatda mana shu muhtaram prezidentimiz boshchiligida borayotgan mana shu iqtisodiy islohotlarni yanada chuqurlashayotganligidan. Undan tashqari mana ijtimoiy sohani rivojlantirish bo'yicha ham bir qancha mana dasturlar amalga oshirilyapti. Xohlaymizmi yo'qmi ularni amalga oshirish iqtisodiyot bilan bog'liq. Iqtisodiy holatimiz bilan bog'liq, davlat byudjeti bilan bog'liq, uni ijrosi bilan bog'liq. Mana shunday bo'lgandan keyin albatta bularda hammasi bir-biri bilan o'zaro bog'liq qaralishi kerak. Shu nuqtai nazardan albatta mana shu hisobot davrida qo'mita tomonidan mana shu oldingi yillarga nisbatan olib borilgan ishlarini ancha keng qamrovli bo'ldi deb aytishga yetarlicha asosimiz bor. Endi agarda umumiy baho beradigan bo'lsak, mana bizni qo'mitamiz bevosita soliq va byudjet siyosati, undan tashqari ma'lum darajada pul kredit siyosatiga oid qonunchilik takomillashtirish masalalari bilan biz shug'ullanamiz. Shu nuqtai nazardan soliq kodeksiga, byudjet kodeksiga, undan tashqari mana davlat boji to'g'risidagi qonun, bank va banklar faoliyati to'g'risidagi qonun, birjalar faoliyati to'g'risidagi qonun, mana shu qonunlar va bir qancha mana shunday qonunlarga tegishli o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish bo'yicha qo'mitamizda ish olib borildi. Mana shular orasida alohida e'tirof etadigan qonunlar bormi? Bu raqobat to'g'risidagi qonun, undan tashqari mana xususiylashtirish to'g'risidagi qonun, buni nomi bizda davlat mulkini xususiylashtirish to'g'risida qonun sifatida biz senatga taqdim qildik va uchinchi yaxlit qonunimiz bu 2024 yil uchun davlat byudjeti to'g'risidagi qonun va mana shu uchala qonun albatta bu yaxlit qonunlar, bular ustida ancha biz demak ishladik ishchi guruhi bilan, hukumat tomonidan belgilangan ishchi guruh bilan, undan tashqari ekspertlarni jalb qilib demak bu qonunlarni maromiga yetkazdik. O'ylaymanki hozir mana iqtisodiyotni erkinlashtirish nuqtai nazaridan, undan tashqari xususiy mulk daxlsizligini ta'minlash borasida olib borilayotgan ishlarni sifatli amalga oshirishda, shu bilan birgalikda mamlakatimizda ishbilarmonlik muhitini yanada yaxshilashda albatta mana shu aytib o'tgan qonunlar huquqiy asos bo'lib xizmat qiladi. Buni demak agar ahamiyat to'g'risida gapiradigan bo'lsak, mana masalan o'sha birinchi aytgan qonunimiz raqobat to'g'risidagi qonun albatta bu umumiy qonunlar turkumiga kiradi. Mana bugungi kunda bizda demak iqtisodiyotimizda tadbirkorlikni keng rivojlantirish, tadbirkorlik subyektlariga teng imkoniyatlar yaratib berish nuqtai nazaridan albatta bu qonunni ahamiyati juda katta. Ikkinchidan bu bevosita iste'molchilarni ham haq huquqlarini
ta'minlash nuqtai nazaridan ularga o'sha tanlov erkinliklarini taqdim qilish nuqtai nazaridan juda muhim qonun hisoblanadi. Bu albatta bu qonunda qabul qilinishi va amal qilinishi bizni hozirgi mana shu tovar va xizmatlar bozorida ishtirokchilarga demak ma'lum bir bozorda ishtirok etishini tartib qoidalarini belgilab beradi. Yagona o'yin qoidalari deymiz, bu hamma uchun bir xil bo'lgan albatta bu yerda. Buni demak ta'siri, ijobiy ta'siri iqtisodiyotimizga albatta juda muhim bo'lgan qonun. Shu nuqtai nazardan biz qo'mita a'zolari bilan bu qonunni juda ko'p ishladik. Juda ko'p tortishuvlar bo'ldi. Ayrim o'zgartirishlar kiritishga to'g'ri keldi. Albatta tashabbuskorlar bilan biz albatta bu bo'yicha hamkorlik qilib ishlarni amalga oshirdik. Mana yaqindagina xususiylashtirish to'g'risida qonun qabul qilib Senatga yuborildi, Senatda ham qabul qilindi. Yaqin kunlarda agarda bu imzolanib turib kuchga kiradigan bo'lsa, albatta xususiylashtirish bo'yicha ham bugungi kunda olib borilayotgan ishlarni yanada qamrovini oshirishga albatta bu xizmat qiladi. Davlat byudjeti to'g'risidagi qonun qonun sifatida ko'rilyapti. Bu nima beradi? Albatta, davlat byudjetini qonun sifatida qabul qilinishimiz bu byudjetni ijrosi bo'yicha tegishli demak mas'ul idoralarni vazirlik birinchi navbatda hukumatni bu mas'uliyatini oshiradi. Ikkinchidan mana shu byudjet doirasida qabul qilingan demak davlatni majburiyatlari bor. Buni masalan deylik ijtimoiy sohani rivojlantirish olamizmi, boshqa sohalarni olamizmi? Mana shular bo'yicha birinchi navbatda uzil-kesil ularni masalalarni hal qilish, to'liq nima masalan rejalashtirilgan bo'lsa, o'sha parametrlarga chiqish nuqtai nazaridan albatta bu juda muhim. Ikkinchidan bilasizlar, byudjetimiz ikki qismdan iborat. Men hozir sizga aytganim bu xarajat qismi bo'lsa, daromad qismi bo'yicha tegishli mana shu daromadni demak shakllantirishga mas'ul bo'lgan birinchi navbatda iqtisodiyot va moliya vazirligi, soliq qo'mitasi, boshqaruv qo'mitasi va boshqa bir qancha shu tashkilot va idoralarda daromadlarni o'z vaqtida shakllantirish, soliq yig'uvchanligini oshirish bo'yicha umuman soliq solish bazasini kengaytirish bo'yicha tizimli ishlarni amalga oshirib borishda albatta bu qonunni ahamiyati juda ham muhim, juda ham muhim. Shu nuqtai nazardan albatta bu ham mas'uliyatni oshiradi. Ikkinchidan mana bu qonun ko'rinishida qabul qilib o'z vaqtida ijro etilishi albatta bu manfaatdor bo'lgan tomonlarni birinchi navbatda albatta bu bosh moliyaviy hujjat sifatida xalqimizni manfaatiga xizmat qiladigan hujjat o'z vaqtida ijro etilishini ta'minlashga mana shu huquqiy asos bo'lib xizmat qiladi. Mana 26 dekabr kuni prezidentimiz tomonidan 2024 yil uchun davlat byudjeti to'g'risidagi qonun imzolandi. Bu 2023 yildan 2024 yildagisini qancha farqli jihatlari bor? Biz 2024 yil uchun qabul qilingan davlat byudjeti to'g'risida gapiradigan bo'lsak, dastavval albatta uni ijtimoiy yo'naltirilganligini e'tirof etishimiz kerak. Xarajatlarni yarmidan ko'pi bu ijtimoiy sohani rivojlantirishga yo'naltirilayotganligi, undan tashqari 35%ga yaqini bevosita inson kapitalini rivojlantirishga yo'naltirilayotganligi bu juda muhim jihat hisoblanadi. Shu o'rinda albatta aytib o'tishimiz kerak, birinchi navbatda mana bizda ta'lim sohasini rivojlantirishga hozir ajratilayotgan mablag'lar salmog'i oshganligi, bundan tashqari sog'liqni saqlash bo'yicha bir qancha mana o'sha dasturlarni moliyalashtirish ko'zda tutilayotganligi, oliy ta'limni rivojlantirish bo'yicha ham albatta mana shu ijtimoiy soha, eng avvalo biz aytishimiz kerakki, bu maktabgacha va maktab ta'limida ham albatta mana shunga muhim ahamiyat qaratilyapti. Mana shu sohani rivojlantirishda davlat xususiy sherikchiligini yo'lga qo'yish borasida davlat tomonidan demak e'tibor qaratilayotganligi, subsidiyalar bunga ajratilayotganligi bilan albatta bu qabul qilingan qonun muhim ahamiyatli hisoblanadi. Buni yana bitta jihatini aytib o'tishimiz kerak. Davlat byudjeti demak qonun ko'rinishida qabul qilinishi munosabati bilan soliq byudjet siyosatida ham tegishli demak o'zgartirishlar bo'ladi. Shunga muvofiq biz demak soliq kodeksiga ham tegishli o'zgartirishlar kiritish bo'yicha alohida demak qonun loyihasini qabul qilib yubordik. U ham qabul qilindi. Demak u yerda ham bir qancha soliq stavkalari bo'yicha demak o'zgarishlar ko'zda tutilyapti. Lekin buni eng muhim jihati
Shundaki mana demak tadbirkorlik muhitida barqarorlikni saqlab qolish, tadbirkorlarga erkinliklar berish, ularning haq-huquqlarini himoya qilish nuqtai nazardan, ularga yengilliklar berish nuqtai nazaridan asosiy soliq stavkalari o'zgartirilmay qolyapti. Bu juda ham muhim, oshayotgani yo'q, o'zgartirilmay qolyapti. Mana shu jihati albatta muhim. Yana shu o'rinda aytib o'tishimiz kerak, mana biz hozir Jahon savdo tashkilotiga kirish bo'yicha jiddiy mana shu choralarni ko'ryapmiz. Shu nuqtai nazardan albatta mana shu soliq byudjet siyosatida ham albatta bu masalalarga e'tibor qaratilgan. Mana masalan deylik, ayrim alkogol, tamaki mahsulotlari bizga chetdan kirayotgan mahsulotlarni demak aksiz soliq stavkalari yuqori edi, ularni o'sha Jahon savdo tashkiloti tavsiyalariga muvofiq bosqichma-bosqich kamaytirib borish, undan tashqari o'zimizda ishki mana shu mahsulotlarni ishlab chiqaruvchilarda ham demak narxlarini ikkalasini o'rtasida raqobat muhitini shakllantirish nuqtai nazaridan indeksatsiya qilish masalalari ham albatta bu yerda ko'zda tutildi. Bundan tashqari mana yana bitta muhim jihati bu davlat byudjetini sog'lom turmush tarzi, insonning sog'lig'i, salomatligi nuqtai nazaridan demak yo'naltirilganligi deb aytsak ham to'g'ri bo'ladi. Shu nuqtai nazardan mana masalan deylik, keyingi paytlar iste'molchilar, ayniqsa yoshlar orasida turli xil gazlangan energetik mahsulotlar iste'mol qilish juda kuchayib ketyapti. Albatta buni soliqqa zarar tomoni ko'proq, buni foydasidan ko'ra shu nuqtai nazardan mana shunday ichimliklarga va taklif bo'lganida demak tashabbuskorlar tomonidan 1 litrga 500 so'mdan demak aksiz solig'i ularga o'rnatish bo'yicha deputatlarimizni taklifi bilan bu bir necha marta, ya'ni 2000 so'mgacha oshirildi. Albatta bu katta demak bir nima qilmaydi, lekin baribir bu bir pozitiv signal. Shundaki bu ichimliklar maqsad bundan ko'proq demak yig'inlar yig'ib olish emas, bu hatto bu soliqqa ziyon ekanligi, buni iste'mol qilish yaxshi oqibatlarga olib kelmasligini albatta mana shu qonunda ham biz demak shu masalaga e'tibor qaratib ketdik. Bundan tashqari yana ayrim o'sha gazlangan shirinlik ichimliklar bor, bu energetik ichimliklardan, ularga ham qo'yilayotgan aksiz solig'ini oshirish, yig'inlarni oshirish masalalari qonunda aksini topdi. Albatta bular sog'lom turmush tarzi nuqtai nazaridan muhim. Yana bitta muhim jihati deputatlarimiz demak tashabbus ko'rsatgan jihati shunda bo'ldiki, mana keyingi yillarda og'ir yuk ko'taradigan, juda og'ir yuk ko'taradigan yuk mashinalarini ancha ko'payib ketayotganligi albatta bu iqtisodiyot bilan ham bog'liq, lekin shu bilan birgalikda ularni yo'l infrastrukturasiga salbiy ta'sirini oldini olish maqsadida ularga nisbatan tabaqalangan yig'imlarni joriy qilish masalasi qonun loyihasi kirib kelganda albatta bu bir xil stavkada edi. Deputatlarimizni taklifi bilan o'sha yuk mashinalarini og'irligiga qarab tabaqalashgan demak to'lovlarni joriy qilish taklif etildi va bu qonunda o'zini aksini topdi. Mana hozir so'zingizda avvalda aytdingizki, mana shu qo'mita a'zolari bir yil davomida 33 ta qonunni ko'rib chiqdilar, olib chiqdilar deyapsiz. Shu qo'mita a'zolarining o'zlarini tashabbuslari bilan ham shu qonun olib chiqildimi? Albatta, bizda 2 ta tashabbusli qonunimiz, bu bevosita soliq kodeksiga kiritiladigan o'zgarishlar bo'yicha va byudjet kodeksiga kiritiladigan o'zgarishlar bo'yicha bu demak kiritildi. Deputatlarimiz tomonidan ma'qullanib, jamlanma qonunlar bilan qo'shib senatga yuborildi. Albatta bu o'sha soliq byudjet siyosatini takomillashtirish nuqtai nazaridan biz olib borgan mana shu qonun ijodkorligi jarayoni davomida o'sha jarayonida yuzaga kelgan muammolarni bartaraf etishga qaratilgan bo'lib, albatta bu mana shu bittasi bevosita davlat byudjeti demak ijrosi bilan bog'liq, ularga o'zgarish, qo'shimchalar kiritish masalasi, buni bevosita byudjet kodeksida biz taklif berdik va bittasi bu soliq kodeksida soliq yig'uvchanligini oshirish, soliq ma'murchiligini yana takomillashtirishga yo'naltirilgan takliflardan iborat edi. Bilasizmi, albatta shu qo'mitani qonunchilik faoliyatini gapirganda o'z-o'zidan nazorat tahlil faoliyatiga ham to'xtalishga to'g'ri keladi. Shu borada qanday fikrlar bildirasiz? Albatta bu demak
Oliy Majlis Qonunchilik palatasi va deputatlar faoliyatida muhim yo'nalish hisoblanadi. Birinchisi bu qonun ijodkorligi bo'lsa, ikkinchisi nazorat tahlil faoliyati. Shu nuqtai nazardan qo'mita tomonidan qonunlar va qonunosti hujjatlar ijrosini ta'minlash bo'yicha bir qancha tadbirlar o'tkazildi. Mana shu o'tgan mana shu yakunlanayotgan 2023 yilda 21 ta davlat va xo'jalik boshqaruv organlari rahbarlarini biz tegishli masalalar bo'yicha, o'zlariga taalluqli masalalar bo'yicha, demak, bu yerda axborotlarini eshitdik. Endi mana bilasizlar, bu jarayon nima uchun amalga oshiriladi? Mana shu qabul qilingan qonunlar, qonunosti hujjatlari bilan qanchalik darajada uyg'un, qanchalik mos kelyapti? Qanaqadir holatlarda ma'lum bir mutanosibliklar aniqlanib qolishi mumkin. Shu nuqtai nazardan albatta biz qo'mitamiz bu masalaga juda jiddiy e'tibor beradi. Biz bu eshituvlarni juda mazmunli o'tishiga harakat qilamiz. Albatta bular o'zining yaxshi natijasini beradi. Shuningdek, mana keyingi yillarda ko'pchilik davlat qarzi, tashqi qarz evaziga amalga oshirilayotgan bo'yicha ko'p qiziqishlar bildiradi. Saylovchilarimizdan xatlar keladi. Qanchalik darajada deputatlar bu narsani o'zining nazoratiga olgan deb o'zlarini ma'lum bir tashvishlarini bildiradi. Albatta bu o'rinli. Shu nuqtai nazardan parlament, demak, bu qonunchilik palatasi bu bo'yicha ham tizimli ishlarni amalga oshirib boradi. Bizning qo'mitamiz bevosita bu demak masalalar bo'yicha mas'ul sifatida biz xalqaro moliya institutlari tomonidan ajratilgan qarzlar, qarz mablag'lari hisobiga amalga oshirilayotgan loyihalarda albatta ijrosini ko'rib boramiz. Qanchalik darajada ajratilgan mablag'lardan bular o'rinli foydalanyapti? Qanchalik bu natija beryapti? Natijadorligi qanday bo'lyapti buni? Qanday samara beradi bu ertaga degan nuqtai nazardan albatta tegishli mas'ul vazirlik idoralarida bu yerda hisobotlarini eshitib boramiz. Ayrim masalalar bo'yicha qo'shimcha biz tushuntirishlar olamiz. Albatta kerak bo'lganda ayrim loyihalar bo'yicha hisob palatasining xulosalarini olib birgalikda buni nazorat ostiga olib boramiz. Albatta bu juda muhim. Bundan tashqari endi mana bojxona bojlari, soliqlar bo'yicha bir qancha imtiyozlar berilgan. Imtiyozlar. Bularning hammasi hozir iqtisodiyotimizni rivojlantirish, tadbirkorlarga yengilliklar berish imtiyozlar qanchalik samara berayotganligi va ular natijadorligi bo'yicha ham tahlillar olib boriladi. Va ma'lum bir samaradorligi past bo'lgan imtiyozlarni qayta ko'rib chiqish bo'yicha biz hukumatga tegishli taklif va tavsiyalarimizni berib boramiz. Eng muhimi mana shu davlat byudjeti ijrosini nazorat qilasizlar. Shundaymi? Bu borada to'xtaling. Davlat byudjeti qonun ko'rinishida qabul qilingandan keyin biz mas'ul qo'mita sifatida davlat byudjeti ijrosini doimiy nazoratini olib boramiz. Undan tashqari bizda qonunchilik palatasining reglamenti to'g'risidagi qonun bo'yicha, bundan tashqari byudjet kodeksi bo'yicha har chorakda hukumatni mana shu davlat byudjeti ijrosi bo'yicha hisobot eshitiladi. Albatta bu hisobotga tayyorlanish jarayoni ma'lum vaqt oladi. Buning uchun demak oldin qo'mitada ko'rib chiqiladi. Qo'mitada ko'rib chiqilgandan keyin fraksiyalarda muhokama bo'ladi, keyin yalpi yig'ilishda muhokama bo'ladi. Albatta bu juda katta ish, katta vaqt talab qiladi. Lekin juda muhim bu jarayon. Shu nuqtai nazardan biz nafaqat bu yerda xarajatlar, ularni demak o'rinli ishlatilayotganligi, maqsadliligi va o'z vaqtida masalan deylik mablag'lar o'zlashtirilyaptimi, mablag'lar bilan ta'minlanyaptimi? Agar ta'minlanayotgan bo'lsa, uni bajarilish sur'atlari bu bevosita xarajatlar bilan bog'liq. Bu shu nuqtai nazardan birinchi navbatda biz ijtimoiy sohaga katta e'tibor beramiz. O'sha demak maktabgacha va maktab ta'limiga ajratilgan mablag'lar, bundan tashqari sog'liqni saqlash va boshqa ijtimoiy soha obyektlari, ularni qurish, rekonstruksiya qilish masalalari, ijtimoiy infrastrukturani rivojlantirish masalalari bo'yicha ajratilgan mablag'larning maqsadliligi va samaraliligi ustidan albatta tizimli nazorat olib boriladi. Nafaqat xarajatlar bo'yicha, shu bilan birgalikda daromadlar bo'yicha ham ularni masalan deylik qanchalik darajada o'sha daromadlar undirilayotganligi, daromad soliqlar yig'uvchanligi qanchalik darajada bo'lyapti, ularni dinamikalari bo'yicha ham savollar beryapti, qo'shimcha ma'lumotlar olib, demak tahlil qilib ko'rilyapti. Albatta bu
Mana shu qonunchilik palatasida davlat byudjeti ijrosi ustidan olib borilayotgan nazorat tahlil ishlari anchalik yuqori darajaga ko'tarib borilayotganligidan guvoh beradi. Rahmat sharhingiz uchun. Siz aytganingizda o'ylaymanki, mana shu qo'mita tomonidan yalpi majlis kun tartibiga kiritilgan va o'sha qonun loyihalari ustida ishlanayotgan har bir huquqiy hujjat o'sha mamlakatimizni iqtisodiy jihatdan, huquqiy jihatdan mustahkamlashga xizmat qiladigan huquqiy hujjatlar deyishimiz mumkin. Rahmat, salomat bo'ling. Muhtaram yurtdoshlar, efirda parlament vaqti ko'rsatuvi bo'ldi. Keyingi dasturlar orqali yana ko'rishguncha xayr. E'tiboringiz uchun tashakkur. Salomat bo'ling.